Assalomu alaykum azizlar, hurmatli muxlislar. Va'da berganimizdek mana chiqib kelyapmiz va seshanba oqshomida o'tkazilgan o'yinlar bizga har bir uchrashuv nimadir berdi deya olamiz. Endi to'g'risi hozir biror uchrashuvni chuqur tahlil qilish imkoniyatidan yiroqmiz. Sababi o'yinlar juda ko'p bo'ldi, bir paytda bo'ldi. Hammasini kuzatish, hammasini tahlil qilish imkonsiz. Buning ustiga hamyurtimiz Masharipov ishtirokidagi Chempionlar Ligasi, Osiyo Chempionlar Ligasi o'yini bo'lib o'tdi. Unda afsuski Al-Nasrga omad kulib boqmadi. Al-Hilol muvaffaqiyatga erishdi va final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Ertaga uning raqibi ma'lum bo'ladi. Ertaga hamyurtimiz birgina futbolchimiz, endi maydonda harakat qilayotgan futbolchilar ichidagi birgina vakilimiz finalga chiqa olmagan bo'lsa, butun boshli jamoamiz bor, Nassaf futbolchilari ertaga OFK Kubogi finaliga chiqishlari mumkin. Soat 18:00 da Xudo xohlasa Futbol TV telekanalida vidolashamiz. Mayli, u mavzu endi bir chetdagi mavzu, uni ertaga suhbatlashsak to'g'riroq bo'ladi. Bugun esa Chempionlar Ligasi. Chempionlar Ligasining dastlabki qismi, ya'ni birinchi qismi soat 22:00 da boshlangan o'yinlar ko'proq mushohada uchun masalliq berdi. Chunki ikkita o'yin edi, bittasini diqqat bilan kuzatdik va bittasi Manchester City ishtirokidagi uchrashuv edi. Keling, Manchester City'dan boshlaylik, chunki ushbu o'yinda men Pep Gvardiolaning yangi bir o'yin uslubini emas-u, bir qandaydir yaxshi bir tahlillarni ko'rdim. Chizgilarni ko'rdim. Bu yerda qanot futbolchilarining birdan hujumga otlanishi. Chunki oldingi o'yinda Manchester City, Liverpool bilan o'yinda, Burnley bilan o'yinda sharhlagan edim. Mana shu masalada qiynalgan edi. Ya'ni beton himoyani parchalab o'tishda qandaydir yangilik tuhfa etish kerak edi. Biz bilamiz, Guardiola baribir nimadir ulashadi. Men o'ylamayman, bir futbolchilarning bu kreativi bo'ldi deb hisoblamayman. Chunki bir golni Kanselo, bir golni Walker urayotgandan keyin bu aniq murabbiyning plani, rejasi. Lekin hamma gol shart emas, gollar ko'p bo'ldi. Ayniqsa 3-chi, 4-chi, 5-chi da bu yoqqa ketadigan gollarni o'zi tahlil qilishni ham keragi yo'q. Asosan birinchi golga qarash kerak va ikkinchi golga. Birinchi gol boshlab beradi, ikkinchi gol esa ba'zan qarshi hujumda kiritiladi, ba'zan esa pozitsion hujumning namunasi bo'lishi mumkin. Shu ikkita gol muhim. Birinchi golda garchi Kanselo raqib darvozasiga to'p kiritgan bo'lsa ham, men Kevin De Bruyne'ning harakatlariga e'tibor qaratdim. De Bruyne hujum o'ng qanotdan boshlanayotgan paytda markazga qanday o'tishini xuddiki qo'lida pult bor, boshqargandek to'p uzatuvchi sherigiga messej berdi. O'zi salgina oldinga yurib, tayanch yarim himoyasida o'ynayotgan Eder Balangani o'yindan chiqarib yubordi. Ya'ni bir qadam tashlab, keyin boshqa tomonga qaramay turgan paytida tashlab, go'yoki Balanga sal narida aylanib tur, kolumbiyalik futbolchi o'zi va o'zi istayotgan tomonga to'p uzatilishiga ishora berdi va Kanselo o'sha payti reaksion tezlik oldi. Bu haqiqatan ishlangan kombinatsiya, to'g'ri APLda ishlatish qiyin, lekin Chempionlar Ligasida bu narsalarni ustida repetitsiya qilib olsa bo'ladi. Menga juda ham yoqdi. Kevin De Bruyne keyin Kanselo o'zi hal qiladi deb, hattoki yakunda unaqa faol ishtirok etmadi ham. Lekin De Bruyne ko'pincha biladi, juda yaqin bormaganining sababi to'p qaytib qolishi mumkin bo'lgan nuqtada ham turdi. Portugaliyalik himoyachi uyaltirib qo'ymadi va raqib darvozasini ishg'ol etdi. Yana bir gol, Walker tomonidan kiritilgan golda ham o'ng qanotdan uyushtirilgan hujum asos bo'ldi. Raqib chap qanot himoyasi ham zaifligi bilindi, lekin baribir ana shu qanotdan ko'plab hujumlar tashkil etilayotgan paytda Walker tezlik oldi. Bu aynan Guardiolaning ko'rsatmasi ekanligi o'sha markazdan boshlab tezlik olganida ifodalanadi. Lekin keyinchalik sherigi hujumni aynan unga uzatib berishi mumkin bo'lgan nuqtadan yana orqaga ko'chirdi. Orqaga ko'chirgan paytda esa Walker bir to'xtab olib, yana tezlikda davom etdi va unga to'p yetkazib berilgandan so'ng xotirjam hisobni oshirdi. Mana shu ikki gol
Manchester City ishtirokidagi uchrashuvdan olgan bir yangiligim. Gvardiola Chempionlar Ligasida qilgan ishini ertangdan APL jamoalari bilan ham qiladi. Endi yana bir uchrashuv bo'lib o'tdi. U o'yin, ya'ni Beşiktaş hamda Sporting jamoalari o'rtasidagi o'yin. Ochig'i faqatgina Yevropa Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun bahs deb baholansa to'g'riroq bo'lardi. Ikkalasi ham oldingi ikkita uchrashuvda yutqazgan. Ajax yanchib tashlagan. Buni ham, buni ham va bir-biri bilan uchrashuvda 3-chi o'rin hal bo'lardi. Va negadir uchrashuvning dastlabki daqiqalarida yaxshi ko'ringan Beşiktaş keyin butunlay raqibiga imkoniyatni berdi. Sporting 4-1 hisobida g'alaba qozondi va ko'p ehtimol Yevropa Ligasida o'ynashi mumkin. Bu o'yindan olgan xulosamiz faqatgina mana shu 3-chi o'rinni aniqlab olishimiz mumkin. Endi to'g'ri, balkim qandaydir bu mo'jizalar sodir bo'lib turib Sporting ko'tarilishi mumkin. Hali Beşiktaş'ta ham astada imkoniyat bor. Qolgan 3 ta uchrashuvda g'alaba qozonib, play-offga ham chiqishi mumkin. Atalanta 2 yil oldin Manchester City, Shakhtyor ishtirokidagi guruhda xuddi shunaqa holatdan 7 ochko qo'lga kiritgan va keyingi bosqichga chiqib, sal qolgan yarim finalgacha yetib borishiga. Ammo Atalantaning o'yini yo'qdi Beşiktaş'ta, shuning uchun Beşiktaş menimcha musobaqa bilan xayrlashish arafasida turibdi. 0-0 dan boshlab esa ancha jiddiy uchrashuvlarni guvohiga aylandik. To'g'ri, katta hisoblar ham bor, comebacklar ham bor, hakamlarning aralashuvi ham bor. Yulduzlar jilosi bor, hammasini ko'rsa bo'lardi. Markaziy uchrashuv bularning ichida shubhasiz birinchi o'rin masalasini hal qiladigan o'yin. Bu Atletico Madrid hamda Liverpool jamoalari o'rtasidagi uchrashuv edi. Umuman o'zi bu jamoalar bir-biri bilan hamisha bir yangilik o'yin tuhfa etishadi. Bular ishtirokidagi ikkita uchrashuv oldin yodingizda bor. Birinchisida 1-0 hisobida g'alaba qozongan Atletico o'z ustubida, keyin esa Liverpoolga borib, Anfieldda pandemiyadan oldin 3-2 hisobida g'alaba qozonib, Liverpoolni Chempionlar Ligasini o'sha paytdagi g'olibini musobaqadan chiqarib yuborgan edi. Biron bir o'yinini oldindan taxmin qilib bo'lmaydi. Ochiq futbol bo'lib ketdi. Bu uchrashuvda bizga tuhfa etilgan holatlarni bir-bir sanaydigan bo'lsak, albatta Muhammad Salah 9-chi uchrashuvda Liverpool safida gol uryapti. Ya'ni turli musobaqalarda 9-chi uchrashuvda va deyarli mana shu 3-ta o'yindan beri bir xil gol kiritayotganiga e'tibor qaratyapmiz. To'g'ri, penaltidan kiritdi. Penaltidan kiritganligi boyaga hali o'zining shaxsiy rekordini qayd etib beradi. Lekin o'sha Milner oyog'ini qo'ygan va to'pni to'g'rilab yuborgan vaziyatdagi harakatlari bizga City hamda Watford bilan kechgan uchrashuvni yodiga soladi. Hamma bilan shunday o'ynayapti. O'yin qanotdan keladi, chapga tortadi va himoyachilarni ko'rdim demaydi. Atletico Madrid futbolchilari La Ligadan Leo Messi ketgandan keyin bunaqa fintlarni ko'rishmagan. Sog'inib qolishgan ekan. Muhammad Salohni xohlagancha o'tkazdi. Dastlabki daqiqalarda Atletico o'ziga kela olmaydigandek tuyulgandi. Ikkinchi gol endi shedevr bo'ldi. Hamma ko'rdi. Albatta, biz gollarni bu yerda namoyish eta olmaymiz. Nabi Keita qaytgan to'pni darvozaga sanchib qo'ydi. Yan Oblak yaqinda o'zi GK'dan qaychi uslubidagi gol qabul qilgan edi. Endi klubida alamli gol bilan menimcha uxla olmasa kerak. Hozir biz gapirayotgan paytda u uxla olmasa kerak, aniq. Shunaqa 2-0 keyin bo'ldi. Atletico Madrid juda qiyin edi o'ziga kelishi. Birdan o'ziga kelishni boshladi. Eng zo'r birinchi bo'lim bo'ldi. Eng zo'r birinchi bo'lim bo'ldi va unda biz sog'ingan, biz kutgan Antuan Griezmann katta sahnaga chiqdi. Atletico o'ziga kelishi bilan birgalikda pozitsion hujumlarni ham ko'paytirdi, bosim o'tkazdi. Shu tarkibni ko'rib turib, Felixni ko'rib turib, Griezmannni, Depaulni, barchasini ko'rib turib, o'zi bu jamoa nima uchun himoyalanyapti, nima uchun himoyaviy futbol quradi va baribir Diego Simeone zo'r murabbiy, gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Atletico qarzdor undan. Atletikoning yangi tarixini yozgan mutaxassis. Lekin bu futbolchilar bilan himoyaviy o'yin qurmaslik kerakda. Mana 2-0 yutqazib turgan paytida hujum kerak holida
baribir comeback qila olyapti. Comeback qilish uchun futbolchilar hujumkor o'yin ko'rsatishlari kerak. Juda qarshi hujum emas. Felishning go'sha Griezmannni to'p bilan ta'minlagan vaziyatidagi harakatlari qarshi hujum emas. Raqib futbolchilarining soni Atletico futbolchilaridan ko'proq edi. Buni qarshi hujum deb atalmaydi. Birinchi gol ham burchakdan uzatib berilgandan keyin vujudga kelgan gol. Xulosa aytmoqchi bo'lganim 2-2 bilan chiqib ketishdi va Antuan Griezmann o'zi ham ishona olmadi shekilli o'sha Griezmannga aylanib qolganiga va juda qo'pol o'ynab qizil kartochka olib maydonni tark etdi va bu maydonni tark etishi natijasida bo'ldi endi Liverpool bu yog'iga ancha vaqt qolgan edi. G'alaba golini kiritsa kerak degan taxmin yangradi va g'alaba golini kiritdi. U ham penaltidan kiritildi va oxirida juda ko'pchilik hozir muhokama qilyapti. Atletico Madridga ham penalti qo'yilmadi deb. Qaytar dunyo. Milan bilan kechgan uchrashuv hammaning yodida. Chaqir yo'l qo'ygan xato baribir qaytaryapti. Bir tur unaqa ko'p ham o'tmadi. Hozir 40 yil unaqa muddatlar kerak bo'lmay qoldi. Darhol qaytdi Atletico Madrid. Endi haqli qizil kartochka. O'zining darvozasiga belgilangan penaltida ham shubha yo'q, lekin ana unisi biroz muhokama bo'layotganligi uchun men belgilamagan to'g'ri deb baholayman. Lekin o'sha his-tuyg'ularni ichlaridan bir o'tkazishdi Atletico futbolchilari. Ushbu guruhda endi o'z-o'zidan Milanning imkoniyati juda pastlab ketdi. Milan Portoga yutqazib qo'ydi. Porto esa ishonavering hali oxirigacha kuzatadi. Ya'ni Porto Milan jamoalari o'rtasidagi uchrashuvdan olgan narsa Liverpoolni endi gapirib bo'ldik. Liverpool g'alaba qozondi va keyingi bosqich masalasini deyarli hal qildi. Birinchi o'rinni hali butkul hal qildi deya olmaymiz, lekin ikkinchi o'rin bilan chiqishi mutlaq hal. Mana bu Milan endi. Milan 3-ta uchrashuvda bir qiziq holatga tushib qoldi. Liverpool bilan kechgan uchrashuvda zo'r o'tkazgan 10 daqiqasi bor. Uni 10 emas 8 daqiqasi. O'sha paytda hisobda oldinda borgani, tanaffusga 2-1 hisobida g'olib holda chiqib ketgani, keyin esa imkoniyatni boy bergani. Keyin Atletico bilan haligi voqea. Oxirgi daqiqadagi holat, qizil kartochka bor edi, unda ham birga o'zi Atletikoga haligi ssenariysi bilan qaytarilibdi-da, o'zi qaytar dunyo. Va 3-uchinchi uchrashuvda Portodan haqli mag'lubiyatni qabul qilyapti. Balkim Milanga yaxshidir, chunki Milan endi shakllanyapti, o'ziga kelyapti, Chempionlar Ligasini yaxshi ko'radi. Chempionlar Ligasi hovlisiga kirib turib, u bir paytlar bu yerda taxtda o'tirganini eslaydi, boshqa qiladi, lekin hali g'or, hali g'or. Shuning uchun jamoa hozirgi vaziyatini to'g'ri tushunish kerak, to'g'ri baholash kerak. Keyinchalik bu yerlarni ham zabt etish uchun yana qaytadi. Milliy chempionatdagi holati muhimroq hozir. Men 3-chi o'rin uchun ham imkoniyat kamayib ketdi, chunki Porto, Atletico hamda Liverpool darajasida bo'lmasa ham ulardan ozgina pastligini ko'rsatyapti. Bejizga Chempionlar Ligasining play-off ishtirokchisi emas. Bejizga Juventusni chiqarib yubormagan. Shuning uchun Milan aynan mana shu uchrashuvni to'g'ri qabul qilishi kerak. D guruhida hammasi joyiga tushyapti. Ş harfidan boshlanadigan mustaqil davlatlar hamdo'stligi klublari, ya'ni Sherif hamda Shaxtyor jamoalari ushbu guruhdan chiqishi lozim bo'lgan klublarga imkoniyatni boy berdi. To'g'ri, Sherif ozgina qarshilik ko'rsatdi, lekin ularning tarkibida Jasur Yaxshiboyev yo'q edi. Jasur Yaxshiboyev qutqarishi mumkin bo'lgan holatlarni ko'rdik. Endi Til super gol urdi, uzoqdan nishonga oldi, o'sha paytda hisobni tenglashtirdi, lekin baribir darvozaboni, o'sha Real bilan kechgan uchrashuvda qahramonlik ko'rsatgan posboni va gol urgan futbolchi Santiago'da bo'lmagandan keyin jamoa qanday qildi? Hatto yarim jamoa ham emas u. Boshqalarini kuchi yetmasdi, Inter g'alabani yulqib oldi. Biz bu uchrashuvdan olgan xulosamiz shu bo'ldiki, Sherifning ko'p ehtimol yetib kelgan joyi shu. Yana javob uchrashuv bo'ladi. Bilasiz, keyingi tur, 4-chi tur ko'zgulanadi. Va jamoa yana Inter bilan o'ynaydi. Interning salohiyati yuqoriligini ko'rdik va o'tgan yili Inter hamda Real o'zi keyingi bosqichga chiqadi deb o'ylagan edik, bu yil chiqadi shekilli. Chunki Interning ustida bosh murabbiy Conte emas. Conte Chempionlar Ligasining play-offi bilan urushib qolgan. Hech Juventusni ham, Chelsea'ni hech kimni olib chiqa olmaydi. Mamlakatda chempion qilishi mumkin, lekin Chempionlar Ligasi masalasida u
Златанге ўхшайди. Златан Чемпионлар Лигасини қўлга кирита олмагану. Қайси клубга борса чемпион қилган ва кетган клуби кейинги йил Чемпионлар Лигасини қўлга киритган. 2 марта адашмасам. Хуллас, Златан ҳамда Конте. Симон Инзаги эса ўтган йили Интердан заифроқ бўлган Латсиони плей-оффга олиб чиққан эди. Олиб чиқмаса ҳам бўларди ўзи, Бавария қиймалаб ташлаган. Майли. У воқеалар энди тарихда қолди ва Интер ҳамда Реал кўп эҳтимол энди кейинги босқич иштирокчисига айланса керак. Мана бу ўйинлардан кейин. Чунки Реал эл классикодан олдин Шахтёрни ушлаб олди. Ушлаб олиб, деворга тирап туриб, сен бидинг ўтган йили 2 маротаба бизни мағлуб этган деб bitta shunaqa gollar kiritdiki, asti qo'yavering, oxirida Benzema ham gol urib qo'ydi. Ana u ikki braziliyalik tomonidan amalga oshirilgan harakatlar tahsinga loyiq. Bir hamkasbim yozibdi, o'sha Vinicius gol urgan vaziyatda raqiblarni aldab kirganda Salohni yoqib oldimi deb. Men qoyil qoldim o'sha payt. Muhammad Saloh mana shunday ta'riflarga ishlatilyapti. Saloh o'zi gol urganda Messini yoqib oldimi derdik. Энди Салахни ёқиб олдими дейишяпти ва Винисиуснинг ажойиб голлари, Родригонинг ҳам топни миҳлаб қўйганлиги ва Карим Бенземанинг голи. Эл Классикодан олдин жамоа ўзига келиб олди, чунки Шерифга бой берилган учрашув Испаниёлга ютқазиб қўйилган ўйиндан кейин жамоа танаффусга кетган эди. Танаффусдан бутунлай бир аламзада бўлиб келган экан ва Шахтёрдан ўтган йилги аламларини ҳам қўша-қўша қилиб олди. Турнир жадвалдаги ҳолат анча ўнгланди, гарчи Шериф 2-та ғалаба билан яхшидек кўринаётган бўлса ҳам, бу ёғига қийин. Мўъжизалар давом этиши қийин. Жуда оддий жамоа баъзи футболчилари сезилияптими, агар диққат билан кузатган бўлсанг, топни тўхтатишда ҳам хатога йўл қўйишяпти. Элементар хатолар бор. Бунақа футболчилар билан баъзи қай бир звеноси ўта фарқли бўлиб турса, плей-оффни орзу қилиш жуда ҳам қийин. Ko'p ehtimol yetib keldi. Real muxlislarini tabriklaymiz. Fenomenal g'alaba va ertaga Barselona agarda bir o'ziga kelib olmasa, o'zi-o'ziga ham kelib olish kerak. 0 ochko bilan oxirgi o'rinda turibdi. O'zi uchun ham o'ziga kelib olish kerak. El Clasico'dan oldin esa 2 karra o'ziga kelishi majburiyati bor. Ya'ni 2 ta o'yin qoldi. Bittasi Ajax hamda Borussiya jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Ajax o'zi e'tibor berganmiz hech Ajax porlab chiqqandan keyin futbolchilarini hamma tanishni boshlagandan keyin oh mana bu futbolchi ertaga sotuvga qo'yiladi deyiladi-yu lekin chiqqan paytini eslay olmaysiz. U chiqqanda yorib chiqqan bo'ladi, lekin ko'pchilik e'tibor bermayotgan bo'ladi. O'sha mashhur finalga chiqqan Ajax Manchester United bilan Mourinho ishlayotgan paytdagi Ajax keyingi yil Bavariya bilan durang natija qayd etgan. O'sha o'yinni ko'pchilik ko'rmagan, chunki ular deyarli keyingi bosh masalasini hal qilgan edi. Keyinchalik Ajax sal qolgan o'sha Tottenhamning mashhur Lucas Moura'ning gollari Manchester City'dan o'tgandan keyin, xullas Ajax birdan kirib keladi. Birdan kirib keladi va ular yaxshi futbolchilar edi-ku deymizdi. Undan sal oldingi agar haligi kassetani tezlashtirib qaytaradigan bo'lsangiz hech kim bo'lmay qoladi Ajax futbolchilari. Hozir Ajax ana shunday xonaga kirib keldi, yorib kirib keldi. Chunki mayli endi Sportingni mag'lub etgani, mayli Beshiktoshni mag'lub etgani, lekin Borussiya Dortmundni Hollandi bilan qo'shib 4-0 hisobida mag'lub etishi bu endi jiddiy hayqiriq. Jamoa hammadan ko'ra ko'proq gollar kiritdi. Manchester City'dan ko'p kiritganmi, kiritmaganmi bilmadim. Hozir raqamlarga qarash kerak. 2 ta golda 9-ta bo'lgandan keyin 11-ta gol Manchester City'da ko'proq ekan bo'ldi. Manchester City bilan solishtirilayotgan bo'lsa, gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Ana shu Ajax yana qaytdi va butun dunyo seleksionerlari birlashingiz. Diqqat bilan o'yinlarni kuzatingiz va bitta-bitta ushbu futbolchilarni nobud qilish uchun jamoalarga taklif eting. Van de Beek, De Ligt,
Де Йонг, яна қанчаси бор. Улар бир жамоада порлашлари мумкин, лекин Патрик Клюверт, Беркамплар чиқмаяпти, Златанлар чиқмаяпти. Қийин шекилли. Улар схемага боғлиқ футболчилар эмасда. Бу қийинроқ бўлади. Бу мавзу чўзилиб кетиб қолиши мумкин. Ўйинга қайтадиган бўлсак, Боруссия Дортмунд жуда осон голларни ўтказиб юборди. Жуда осон голларни ўтказиб юборди. Бунга албатта стадионнинг ажиотажи ёрдам берди шекилли. Лекин Боруссиянинг имконияти яхши барбир. Нечто гол отказу юборген боса хам. Джамоа шунақи гурухдаки, кейинги босқичга айнан Аякс келаса чиқиши анық дейт. Фақат энди Боруссия икинчи орин билан чиқса керек. Боруссияда имконият камайиб кетяпти. Булардан ҳам кутиб бўлмайди-да. Эң қувнақ ўйин бўлади, ўз Боруссия Аякс жамоалари ўртасидаги учрашув. Кейинги жавоб ўйинида Боруссия 4-0 ҳисобида ғалаба қозонса, мен шахсан ажабламайман. Oxirgi o'yin haligi gollar o'rniga ham eng chiroyli gol oxirida saqlab qo'yiladi-yu. PSG hamda Leipzig jamoalari o'rtasidagi bahs. Bu uchrashuvda comeback amalga oshirildi. Comeback. U milliy chempionatda ham shunday o'ynayapti. So'nggi daqiqalarda g'alabani yulqib olyapti. Bu safar farqi milliy chempionatdagi g'alabalardan Leo Messi katta sahnaga chiqdi. U Mbappe bilan super gol kiritdi. Endi haligi tiki-takaning ajoyib namunasini ko'rdik. Ya'ni kirib kelishdagi harakat, to'psiz harakat. Haligi birdan ushlab olish harakati, pressingda qatnashmay turib, qarshi hujumda birdan otilib oldinga chiqib ketishlari bilan alohida ajralib turishdi. Keyin penaltidan kiritgan goli, Paninko uslubida darvozabonni bir tomonga ag'darib, keyin xotirjam gol urishi Leo Messi Parijda ishlari yaxshiligini ko'rsatdi. Ya'ni kayfiyat joyida tushib oldim. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Manchester Cityga u ikkinchi golni urib, o'yindagi intrigani o'ldirib bergan edi. Bu safar esa g'alaba golini kiritayapti. Yana nima kerak? Neymar esdan chiqqandagi Mbappe birinchi golni uryapti. Mbappe Messiga o'sha gol kiritgan paytda assist bo'lyapti. Va oxirida penalti ura olmayapti. Messining o'sha goli yagona g'alaba goli bo'lib qolsin degandek. Haqiqiy shogird gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Realga ketishdan oldin Messiga boricha xizmat qilib ketyapti. Ya'ni vijdoni oldida toza bo'lib ketyapti. PSG o'z-o'zidan turnir jadvalida yuqorilab ketdi va ko'p ehtimol endi Manchester City bilan bo'ladigan javob o'yinida birinchi o'rin masalasi hal bo'ladi. Leipzigda ham imkoniyat kamayib ketyapti. Bu yog'iga kamaysa ham kerak. Yana PSG bilan o'yini bo'ladi. Endi Brugge xuddi Sheriff kabi yetib keldi. Ko'p ehtimol. Mana shunaqa o'yinlarni guvohi bo'ldik. Ertaga ham bir talay o'yinlar bor. Ana shu Chempionlar Ligasi Yevropa miqyosidagi musobaqaga kirib olishimizdan oldin biz sizning e'tiboringizga Nasaf ishtirokidagi uchrashuvni havola etamiz. Futbol TV telekanalida ko'rishamiz. Nasafga omad tilagan holda bugungi mana bu chiqishim yakun yasayman. Salomat.